O'z xotinim o'zimga bo'ysunmasa, gapirgan paytda gap qaytarolmasam, uydan chiqishga bahona o'ylasam, nega ruxsat bermaydi? Nega san uydan chiqishga дух ing yo'q? Uy ishlaridan boshqa tashvishing yo'q. Uylanganingga hech qancha bo'lgani yo'q. Darrov повод ni berding. Xotin ko'chaga qo'yvor, aylanib kelay, ovqat ham tayyor, yana nima ishing bor, ayt. Jo'ra, chiqa qol, chopdik семечка, tezroq supurib ol. Chiqdi, ketdik. Oyoqdan ol. Yo'q, ketmayman. Ketmayman. Sani aldab chaqirmasak, san o'zing chiqmaysan. Qachongacha xotinni quli bo'lib yashaysan? Bilsang, ayol erkak uchun aslida yaralgan. A san esa xotining uchun yaralgansan. Stop! Xotinim bo'ladi mandan xafa, uyga qaytsam rosa yeyman shatta. Dazmolni tokdan uzgandimmi, jo'ra qaytar uyimga. Sen odam bo'lmaysan, xotin quli. Aka, ketdik bu yerdan.